odamlar boşqacha bo'lgan. Ayollarning hayosi o'zgacha bo'lgan. Oldinlari odamlar boşqacha bo'lgan. Ayollarning hayosi o'zgacha bo'lgan. Erkaklarning lafzi ham erkakcha bo'lgan. Ayting nima bo'ldi endi bizga odamlar. Erkaklarning lafzi ham erkakcha bo'lgan. Ayting nima bo'ldi endi bizga odamlar. Odamlar, odamlar. Ayting nima bo'ldi endi bizga odamlar. Odamlar, odamlar. Ayting nima bo'ldi endi bizga odamlar. Kechir boylikni quvib o'tamiz faqrning ustidan kulib nahot imonimiz bormoqda sunib ayting nima bo'ldi endi bizga odamlar g'ibatlar qilamiz otib nohaq tosh hech kimda qolmadi sabr ham bardosh nahotki odamzod shuncha bag'ri tosh ayting nima bo'ldi endi bizga odamlar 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 ayting nima bo'ldi endi bizga odamlar odamlar Ayting nima bo'ldi endi sizga odamlar.